Nima nima, yangi yilga bozorlikka pul tashlab bering. No problem. Lekin bitta problema bor. Siz menga obuna bo'lmabsiz, подписка tashlamabsiz. Pul tashlayman deb личка ngizga kirsam, подписка ngizni ko'rmadim. Shuning uchun birinchi подписка tashlang, keyin shart yozishga harakat qiling. Chunki men kommentariyalarni random tanlayman va shartini bajaraman. Siz esa подписка da ko'rmaganligim uchun pul tashlash fikridan qaytdim. Dog'ingiz yetsa, kartamga 1000 dollar tashlab bering. Dog' vagon menda. Lekin подписка ngizni tekshirdim, подписка da yo'qsiz. Подписка tashlab, keyin menga shart yozsangiz, albatta bajaraman. Shartlarni bajarishim uchun kommentariyaga kirib, shartlaringizni yozib qoldiring. Eng прикол shartlarga men pul beryapman. Mana o'tgan safar shart yozgan obunachimiz pulini olishdi, xursand bo'lib qolishdi. Siz ham xursand bo'lishni xohlaysizmi? Unda kommentariyaga shartingizni yozing. Profilni shapkasida esa omad bot bor. Kirib omadingizni sinang va jekpotlarni yuting. Hammaga omad.